Kim? aka. Iya, Boburjon. Assalomu alaykum. Eshikda turmang. Kir, bu sohada ko'rishmaydi. Assalomu alaykum aka. Tuzayapsiz? Kir. O'tiribsizlarmi? Ha, xudoga shukr. Ha, ukajon, bolalar keldilar, yaxshimi? Hamma yaxshi. Hech kech bo'lgan. Uyga kirmay qo'yaylik, mana shu yerda duo qilamiz. Qaytaman, boradigan joylarim bor. Men qara, kir, mana keldik, masalan, sizdan chiqib. Assalomu alaykum. Kinoya, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Boburjon, uydagilar yaxshimi? Qaynanangiz yaxshi ko'rarkan, hozir ovqatsiz yotidim. Kiring uyga. Xudoga shukr, hammalar yaxshilar. Ovqatni zo'r qilardingiz, ichib ketardimi, boshqa safar kelaman. Aka, to'y boshlab qo'yadi. Qizimni chiqarib turadi. O'shanga to'yga aytgan kelib turadi. Ertaga to'y. Jinda yugurlar bilan kecha aytayapman, xafa bo'lmaysiz. Ertaga kinoyimni ballarni olib o'tarsalar to'yxonaga. Qulluq bo'lsa, bo'ldi, boramiz ertaga. Rahmat kinoya. Ha, xudo xolasa o'tasiz. Menga nima xizmat uka? Xizmat aka, o'sha to'yxonaga borib turaversangiz bo'ldi. To'yxonaga borsa, birinchi uyga borsangiz, uydan keyin to'yxonaga ketaveramiz. Bo'ldi, 2 yosh vaqt bersin uka. Bir o'tirmadingda uka. Yo'q aka, shoshib turibman. Aytgan joylarim bor. Ertaga ko'rishamiz, xudo xolasa. Isdan chiqmasin, boringlar, a? Kim? Men Kinoya Boburman. Assalomu alaykum. Boburjon, tuzukmisiz? Va alaykum assalom, Kinoya, yaxshimisiz? Akam uydamidilar? Kechadan mas telefon qilaman, telefonlarni ko'tarmayaptilar. Telefonni nimaga ko'tarmaganlarini bilmadim-ku, lekin ishxonada dedilar. Ha, ishxonalarga o'tdim, yo'q edilar. Bitga chiqib ketishdi shekilli. Ishladilar, anaqa. Ha. Ha, nima? Kecha to'yga bormadilar. Bormaganimizning sababi akangiz o'zlari biladilar. Ha, mayli, aka ondalar o'taychi. Mayli, Kinoya boringlar. Aka? Shatda ekansiz-ku? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uka, yaxshimisiz? Siz bir soat oldin keldim, yo'q ekansiz. Ha, keldim, zapchastga chiqib ketdim. Kecha to'yga bormadingiz. Necha marta telefon qilyapman, ko'tarmayapsiz. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Uka, eslasang, qizimni to'yida $1000 to'yana qo'ydik. To'yga aytib ketgandan keyin keldim bilan maslahatlashib, uyda necha pul bor onasi deb so'rasam, $100 ham pul yo'q ekan. Hayo qilganman, lutchi bormay qo'yardim, uka, xafa bo'lmaysan endi. Aka, qiziqmisiz? Nima qilganingiz bu? Men sizga ishonib artistlarni gaplashib qo'ydim. O'shalarga $1000 pul berib yuborishim kerak. Kelmadingiz, o'sha yerda sarg'ayib odamlardan undan $200, bundan $100, undan $300 qilib yig'ib $1000 berib yubordim. Nima aytmaysiz shuni? O'sha to'yga borganda, pulim yo'q, to'yani qaytaralayman deganingizda boshqa hisobini qilardim. Odamlar ichida xijolatga qo'ydingiz meni. O'zim akam bo'lib turib shuni ish qilganingizni qarang. Menga qayerdan bo'lsam to'y bering, o'sha odamlar berishim kerak kutib turibdi. Turmayman, harakatingizni qilib to'y bering aka menga. Xo'p uka, ozgina muhlat ber, kech to'p beraman, yerda tegidan bo'lsa ham. Akam bo'lmaganingizda boshqacha gaplashamiz. Kechqurun telefon qilyapman bo'lmasam. Tanimay qoldim ukamni. Pul shunchalik o'zgartirib yuboradimi? To'yani qarzmi yo hadya bo'ladimi o'zi?